Maktab sovchilikka kelding. Yo, yaxshi-yu. Uyda ayolim yo'q edi ya, opalar. Anaqa urib qo'ymaysizmi? Yana ozgina burilsa urib qo'yaman. Xullas, anaqa kuyov bo'lmish manman. Sevgidan kuygan chiga bo'lib. Odam bo'lib keldik, odam bo'laveraylik, ya. Qo'y. Xullas, sizda bir gul bor ekan. Bizda bitta bulbul bor. Ammo shu gapingga menda ham shubha bor. Kechani o'g'lingiz xotin. Voy, jigar, uni premyera qilamiz-u. Voy, premyera qilar ekanmiz. Chunki shu mahoratingga shunaqa haqorat keldi-yu. Yigit chiya bo'ri bo'ladi, yonidagilari hasharot bo'ladi, qizni otasi bermaydi. Chiya bo'ri siqilib qoladi, o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi. Tayson asabga tegadi, chiya bo'ri qolgan tishini ham urib to'kadi.